Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Men Buxoro muhandislik texnologiya instituti ijtimoiy fanlar kafedrasi dotsenti Bozorqul Karimovman. Navbatdagi temani audio dars qilib sizlarga o'taman. Bugungi navbatdagi mavzumiz olamning universal aloqalari va rivojlanishi. Falsafada qonun va kategoriyalar degan tema. Xo'sh, asosan bu tema falsafaning yadrosini tashkil etadi, asosini tashkil etadi, chunki bu yerda qonunlar faoliyat ko'rsatadi. Так, demak biz temadan maqsadimiz nima? Maqsadimiz mana turli fanlar bor, tarix va boshqa fanlar borki, bu taraqqiyotni tushuntirib bera olmaydi. Taraqqiyotni, rivojlanishning mohiyatini faqatgina falsafa tushuntirib bera oladi. Shuning uchun ham respublikada, barcha institutlarida, dunyoning institutlarida ham albatta falsafani o'qishga to'g'ri keladi. Xo'sh, endi bu yerda adabiyotlarni ham o'zlaringiz nima qilib olasizlar. Bu yerda qonun o'zi nima ekanligini bilib olishimiz kerak. Qonun tushunchasi albatta moddiy olamdagi turli xil narsa va hodisalar, jarayonlar va voqealar o'rtasidagi munosabatlarni nima qiladi? Majmui qonun tashkil etadi. Endi qonunda yana qonunda zaruriy munosabatlar bor. Qonunning zaruriy munosabatlarida, ya'ni har qanday qonun albatta yuz beradi, tabiiy ravishda yuz beradi. Buni ham unutmaslik kerak. Qonun nisbiy barqarorlik munosabatlari bor, ya'ni tabiatda narsa va hodisalarning emas, balki ijtimoiy hayotdagina hayotda ham yaqqol nima qiladi, ko'rinadi. Endi shulardan xulosaga kelib, o'zimcha qisqaroq qonun nima degan savolga aytish mumkin. Yana bir bor, qonun obyektiv dunyodagi barcha narsa va hodisalarning zaruriy, umumiy, nisbiy barqarorligini ifodasi deb aytish mumkin bo'ladi. Xo'sh, endi albatta qonun amalga oshishi uchun ma'lum sharoit kerak bo'ladi. Sharoitni ham hisobga olish kerak. Agar shu sharoit bo'lmasa, o'sha mana ekilgan paxta chigitiga namlik, issiqlik bo'lmasa, yumshoq o'sha nima tuproq bo'lmasa, u albatta qonuniy ravishda o'sib chiqmaydi. Shuni unutmasligimiz kerak bo'ladi. Так, endi yana bitta narsa borki bu yerda, bu qonunni tushuntirganda bunday bir oddiy qilib dehqonchasiga aytganda, mana tabiat qonunlari bor, jamiyat qonunlari bor, ijtimoiy qonunlarga bo'lib nima qilamiz, biz o'rganamiz. Endi yana qonunni yana chuqurroq ichiga kirib boradigan bo'lsak, harakat qilish doirasiga qarab qonunlar, masalan xususiy qonunlar, umumiy qonunlar, eng umumiy qonunlarga nima qiladi, ajraladi. Endi mana shu yerda bitta narsaki, buni biz qonunni o'ta tushuntirishimiz sababki, endi shundan biz falsafa qonunlariga nima qilmoqchimiz, o'tmoqchimiz. Demak, falsafa qonunlari eng umumiy qonunlar hisoblanadi. Shuning uchun ham birinchi temada, birinchi mavzuda mana domlalaringiz o'tgan bo'lsa, o'qigan bo'lsalaringiz, albatta falsafa nima degan savolga ham shunday javob berish mumkin. Falsafa tabiat, jamiyat va inson tafakkuri taraqqiyotining eng umumiy qonunlar to'g'risidagi fan deb aytamiz. Eng umumiy qonun, demak bundan kattaltirib, bundan kengaytirib bo'lmaydi. Ya'ni sifat darajalarida oddiy daraja, qiyosiy daraja, orttirma darajada bundan keng emas. Demak, falsafa qonunlari barcha hodisalarni, barcha voqealiklarni, umuman koinotdagi hodisalarni nima qiladi, qamrab oladi. Xo'sh, u falsafa qonunlari qaysi birlar ekan? Vaqtga qaramadik albatta. Bu yerda masalan, birinchisi miqdor o'zgarishlarining sifat o'zgarishlariga o'tishi qonuni hisoblanadi. Bu yerda albatta miqdor, ma'lum miqdorlarning o'zgarishi ma'lum sifat o'zgarishiga olib keladi. Shuni alohida ta'kidlash kerakki, hamma vaqt ham miqdor o'zgarishlari sifat o'zgarishiga olib kelavermaydi. Masalan,
yarım çelak su turuptu. Biz oşana yarım çelak suunu koysak, o numa bir çelak su kopaydı, miktar kopaydı. Lekin su suulu gıça kola yaptı. Kaçan ki biz suga, çaynakını suga tuldurup, mana şu gazın üstüye koyganda onun ıslıklık miktarı aşıp barıp, aşıp barıp, mana bir 90 gradisler atrafı da pilis pilis kopayıp barıp, yerden ne boladı? Su sakraş yolu bilen o bir sıfattan başka bir sıfatken ne kadar ötüp getirdi. Kud mana sizlerin hayatınızda demişler, birinci kursta bilim alasılar, bilim miktarınız kopayıp, ikinci kursta bilim alasılar, ikinci kursta bilim alasılar var. Nihayet sizler inisini bitirgende sizlerge diplom verir. Demek sizlerdeki bilim miktarları aşıp barışı sizin bir injiner, teknolog derecesi kendi makladesi yangi sıfat, insanın yangi sıfatı alıp gelelim. Albatta miktar ve sıfatını örgengenden sıfat nimaligini, miktar, meyor nimaligini biliş gerek. Sıfat narsalarının içki, muayyenliği bulup onun katar hassası, bilgisi, hususiyetlerinin birliği soplanadı. Miktar ise predmetlerin hacmi, kulemi, hareket tezligi ve ağırligi şu kabilerini bilen tasdiflanadi, yani karakterlanadi. Endi şu bilen birgalikda miktar ve sıfat ortasında meyor kategoriyası var ki bunu ham esten çıkarmasik kerak. Endi meyorning büyüklüğü doğrusu da büyük filosof Gegel aytgan edi ki bu şah kategori deganidi. Kaçan ki narsalarning meyoru buzulishi ularning o'sha narsa bo'lmay qolishiga olib keladi. Shuning uchun ham miqdor va sifatning birligi o'zaro bog'liqligi meyor tushunchasini nima qilar tushunchasida o'z ifodasini topadi. Endi bu sifat miqdor o'zgarish sifati o'zga o'tayapti deymiz. Bu qanday o'tadi? Bu o'rtada bir sakrash degan bir tushuncha bor. Sakrash orqali o'tadi. Sakrash demak bu bir sifatning boshqa bir sifatga aylanish vaqti, shakli, usuli, miqdor o'zgarishlarining uzluksizligi, bosqichma-bosqichligini dagi usulishini nima qiladi ifodalaydi. Endi sakrashning ham turlari ko'p. Masalan, o'zgarishning davomligiga ko'ra, o'zgarish shakliga ko'ra, o'zgarishning chuqur darajasiga ko'ra, o'zgarishning yo'nalishlariga ko'ra nima qiladi shakllarga o'rganadi. Hammasida chuqur to'xtara olmaymiz, vaqtimiz chegaralangan. Shuning uchun mana bu keyingisiga aytsam, mana progressiv bo'lishi mumkin, regressiv bo'lishi mumkin, yo'nalishsiz bo'lishi mumkin bu nima sakrashlar. Endi keyingi qonun esa qarama-qarshi birlik va kurashi qonuni bu tabiatdagi narsa va hodisalarga narsa va hodisalarga mavjud bo'lgan tomonlar, xossalar va yo'nalishlar bir-birini inkor qiladi, bir-birini vaqtida bir-birini taqozo qiladi. Demak, bu taraqqiyotni nima qiladi? Asosiy mohiyatini nima qiladi tushuntirib beradi. Bu qonunga muvofiq har bir narsa bir-biri bilan uzviy aloqada va bir-birini ikkinchisini biri ikkinchisini inkor etadi va qarama-qarish tomonlarga ega bo'ladi. Bu qonunga ko'ra yana qarama-qarish tomonlar kuchlar o'rtasidagi kurash taraqqiyotning manbaini ifodalovchi hisoblanadi. Endi bu qonunni yana bir vaqtimiz qisqaligini hisobga olib juda lo'nda qilib aytadigan bo'lsak, bu taraqqiyotning manbaini ochib beradi. Demak, taraqqiyot bo'lish uchun 2 va undan ortiq tomonlar o'rtasida ziddiyat bo'lishi kerak. Birinchi tomon yengilsa, ikkinchi tomon g'olib bo'lib yashayveradi. Masalan, bu nima bilan bo'ri bilan quyonni olsa, quyonni albatta bo'ri yesagina bo'ri tirik qoladi. Biz ovqatni yeymiz, ovqatni parchalaymiz, hazm qilamiz, biz yashaymiz. Qachonki ovqatning ichiga zahar solingan bo'lsa, bizning organizmimiz zaharni hazm qila olmaydi. U bizni o'limga olib keladi. Shuning uchun qarama-qarshiliklar birligi bu taraqqiyotning manbaini ochib beradi deb tushunish kerak bo'ladi. Endi bu yerda qisqa-qisqa aytib o'tish mumkin ziddiyatning turlari, masalan, paydo bo'lishiga ko'ra zaruriy, tasodifiy ziddiyatlar bo'ladi. Tizimdagi o'riniga ko'ra ichki va tashqi ziddiyatlar bo'ladi. Taraqqiyotdagi roliga ko'ra asosiy va asosiy ziddiyatlarga ajratish mumkin bo'ladi.
Endi va nihoyat 3-qonunimiz, 3-qonunimiz inkorni inkor qonuni bo'lib, bu yangilik, doimo eskilikni inkor etilishi uning o'rnini egallaydi, ammo asta-sekin ham eskiga aylanadi, yanada yangi bilan inkor etiladi. Masalan, ijtimoiy iqtisodiy format jarayonlarining o'rni almashinishi, tarixiy sivilizatsiyalar davrlari, masalan, keyin bolalar qisman ota-onalarning masalan bola masalan doim bola bo'lib qolmaydi. U bolaligini rivojlanib borib inkor qilib o'zini nima qiladi? Yangi nimaga olib keladi? Yangi shaklga, yangi sifatga olib keladi. Shuning uchun masalan Londa qilib masalan inkor qonuni nima deb aytsak, bu yangi bir narsaning kelib chiqishini ko'rsatadigan qonun hisoblanadi. Masalan, buni biz ko'pincha bug'doyning doni sifatida ko'rsatib beradigan bo'lsak, biz bug'doyni eksak, bu bug'doy masalan ma'lum sharoit imkoniyatlar bo'lsa, bundan nima unib chiqadi? Maysa unib chiqadi. U donni don o'sha maysaga aylanyapti. Maysani ham parvarish qilib sug'orib unga qarab borsak, maysa yana nima boshoq hosil qiladi. Boshoqda esa bitta donimiz 20 ta undan ko'proq darajada ko'payganini ko'rishimiz mumkin. Mana bu yerda inkorni inkor demak, bitta inkor bo'lib qolmaydi, balki inkor nima qiladi? Davom etaveradi. Xo'sh, endi bu qonun taraqqiyotni nimasini bildiradi deb masalan qisqa lo'nda aytadigan bo'lsak, bu qonun taraqqiyotning yo'nalishini belgilab beradi. Taraqqiyot inkorni inkor qilish jarayonida dialektik inkorda yana inkorni metafizik inkor deb ajratish mumkin, dialektik inkorga ajratish mumkin. Dialektik inkorda taraqqiyot spiral simon boradi, spiral. Spiralni aylanib ko'z oldingizga keltirsangiz, spiral hech qachon ustma-ust tushib boraveradi, lekin birini doimiy darajada takrorlab turib ustidan ustiga tushib ko'tarilib boraveradi. Ana shuning uchun bu yerda dialektik inkorni ko'rishimiz. Dialektik inkorda bu yerda taraqqiyotning momenti bor. U albatta taraqqiy etadi. Masalan, eski nimalar, stanoklar eskiradi. Masalan, eski o'quv uslublarimiz o'zgaradi. Shular hammasi nima bo'ladi? Asta-sekinlik bilan yangi nimalar. Lekin inkor bo'lganda ham butunlay yo'q qilib inkor qilinmaydi. Masalan, hasharot masalan oyoq bilan masalan yenchib tashlash yo'q bo'ldi, yo donni masalan olovga tashladingiz yo'q bo'lib, unaqa emas. Mana shu dialektik inkorda bo'lsa taraqqiyot bo'ladi. Taraqqiyot. Shuning uchun buni ham to'g'ri tushunish kerak bo'ladi, uni mohiyatiga to'g'ri nima qilish kerak, yetish kerak bo'ladi. Endi bu yerda inkor to'g'risida ko'p inkorda yana bitta narsa bor, varisilik bor. Demak, shu eski narsadagi ijobiy sifatni olib nima qiladi? Mana prezidentimiz aytgandilarki, oldingi birinchi prezidentimiz Islom Karimov eski uyni buzmay turib, yangisini qurmay turib, eskisini buzmang degan gaplarni nima qilayotgan aytgan. Mana shu yerda ham biz inkor shaklini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Endi kategoriyalar bor. Kategoriya umuman nima deganda, bu yunoncha so'zdan olingan ta'rif, mulohaza degan ma'noni bildiradi. Kategoriya borliq hodisalari va undagi hukm suruvchi munosabatlarning muhim tipik mazmunini o'zida aks ettiradigan o'ta keng tushuncha. Endi kategoriyalarning falsafada buni yaxshi eslab qolinarki, oddiy kategoriyalar bor, materiya kategoriyasi, borliq, on kategoriyasi, bular kategoriya. Endi bundan tashqari falsafada juft kategoriyalar bor. Falsafada juft kategoriyalar. Ular mana biri ikkinchisini nima qiladi? Taqozo etadi. Masalan, bularni dialektikaning kategoriyalari deb ayta olamiz. Endi ularga o'tishdan oldin shu narsani o'tish kerakki, mana shu mutafakkirlardan bittasi aytgandi, bu nimani stupni poznaniya, bilishning bosqichlaridir. Demak, qonun ochib bergan, taraqqiyotning mohiyatini ochib bergan qonundan tashqari yana biz nimalar kategoriyalar sifatida ham hayotning u yoki ziddiyatlari ochiladi. Masalan, uning dialektika asosining kategoriyalari quyidagilardan desak, masalan, sabab va oqibat, mohiyat va hodisa, mazmun va shakl, sistema struktura element, imkoniyat va voqelik, zaruriyat va tasodif, butun va qism.
bu sxemamizga ayrimlik, xususiylik, umumiylik kirmay qolibdi. Buni ham albatta nima hisobga olish kerak. Mana endi bir kishi bordi palon joyga to'yda. Endi bir masalan kimdandir gapi qochdi, masalan urushdi, u xafa bo'lib keldi. Birta holat. Endi shuni endi palon joyga bordim, men xafa bo'ldim, o'sha palon joy bo'lmaydi, yomon joy deb aytmaslik kerak, chunki u bir marta shunday bo'lyapti. Uni xususiy holi ko'p holatda bu masalan o'sha nima palon kishilar palon deb uni yomonlikka chiqarmaslik kerak bo'ladi. Bu xususiylik. Shu hayotda shu narsani doim e'tibor berish kerak. Endi sabab va oqibat degan narsa bu yerda mana alohidalik, umumiylik bu yoqda bor ekan, mana haqiqatda ham ko'rsatilgan, endi buni ko'rib olasizlar. Keyingisi mana sabab va oqibat nima deganda, sabab bir hodisadan oldin kelib uni vujudga keltiradigan hodisaga aytiladi, oqibat esa shuning natijasi. Oqibat sababning ta'sir natijasida yuz beradigan hodisaga aytiladi. Mana ko'pincha oddiy qilib aytadigan bo'lsak, bitta talabamiz deylik, ko'pincha kech soat 12 da birlarga uyga keladi, masalan, bebisi unga kutib o'tiradi onalari, "Bunday qilma, buning oqibati yomon bo'ladi, bacham yomon bo'ladi" deydi. Va oxir oqibatda biror vaqt o'shanaqa keyin yomon oqibatlarga olib kelishi mumkin. Endi sabab va oqibatni endi asosiy mohiyati shuni tushunish kerakki, biron hodisa ro'y bersa, albatta sabab, buning sababi bor. Albatta oqibatga olib keladi. Buni falsafada juda chuqur tushuntiradigan bo'lsak, buni determinizm prinsipi deb nima qiladi, aytiladi. Endi keyingi kategoriyalarga o'tsak, mohiyat va hodisa. Mana shu mohiyat va hodisa ham har qanday bo'ladigan jarayon, albatta u o'zining mohiyatiga va hodisasiga ega bo'ladi. Mohiyat doim yashirin bo'ladi, hodisa esa tashqi bo'ladi. Shuning uchun bu yerda bu narsani ham albatta aniq bilish kerak bo'ladi, chunki mohiyat hodisa kategoriyasi orqali ochamiz. Masalan, inson hayotining mohiyati uni sermazmun o'tkazish, o'z oldiga qo'ygan maqsadi tomon intilishdan iborat bo'lsa, hodisa deganda esa shu maqsadga erishish uchun tanlangan yo'l, turli sa'y-harakatlarni nima qiladi, tashkil etadi. Da endi imkoniyat va voqelik. Mana bizning nimamiz, kuch-qudratimiz, maktabda olgan bilimlarimiz bizlar institutga kirishimiz uchun imkoniyat hisoblanadi. Imkoniyat. Qachonki mana shu imkoniyat bor ekan, biz o'qishga kira olamiz. Yoki mana O'zbekiston bironta haykalini yasamoqchi bo'lsak, o'sha haykal yerning ostida imkoniyat darajasida yotgan bo'ladi. Imkoniyat darajasida yotgan. Biz uni qazib olib, nima qilamiz? Voqelikka aylantiramiz. Так, voqelik, imkoniyat demak voqelikning kurtak holatidagi ko'rinishini tashkil etadi. Voqelik real mavjud bo'lgan yashab turgan hayotimizdagi narsa, hodisalarni amalga nima natijasi bo'ladi. Shuning uchun ham har bir narsa va hodisa rivojlanish natijasida birdaniga bo'lmagan dastlab imkoniyat davri shaklida nima namoyon bo'ladi. Keyin asta-sekin nima qiladi? Voqelikka aylanadi. Mana endi zaruriyat va tasodif kategoriyasi ham buni mana falsafa tarixiga nazar tashlasak, ba'zi bir falsafalar zaruriyat bor desa, ikkinchisi tasodif bor deydi. Mana shuning uchun bu yerda biz zaruriyatni ham tasodifni ham bugungi kunda bor deymiz. Zaruriyat de muayyan sharoitda qat'iy ravishda kelib chiqadigan, o'z ichki bog'lanishlariga ko'ra kelib chiqishi muqarrar bo'lgan voqea hodisalarga aytiladi. Tasodif esa narsa va hodisalarning mohiyati bilan bog'liq bo'lmagan tashqi nomuhim omillar bilan bog'langanligi tufayli ayni sharoitda yuz berishi ham yuz bermasligi ham mumkin bo'lgan hodisadir. Mana o'tgan mutafakkirlarning bitta kitobida shunday yoziladiki, bitta odam sochi olingan kal desak ham noto'g'ri bo'lsa kerak, sochi olingan kishi sahroda ketayotganida boshiga bitta nima qattiq narsa kelib uriladi. U hushdan ketib, hushiga kelib qarasa, yonida narida tosh boqayotgan bo'ladi.
endi toshbaqaning buning boshiga tushishi tasodif. Lekin buning tagida zaruriyat yashiringan. Zaruriyat burgutlar toshbaqani olib balandga chiqib bironta toshga nima qiladi? Tashlashga harakat qiladi. Mana shu holat bo'lgan. Так, yana mazmun va shakl. Demak, bu dunyoda har bir narsa hodisa bo'lar ekan, albatta u mazmuniga ega, shu bilan birga shaklga ega. Shuning uchun ham shaklsiz mazmun, mazmunsiz shakl bo'lmaydi. Mazmun passiv bo'ladi, shakl esa aktiv bo'ladi. Mana shuni biz dars qilib o'tirganimizda eshikni shunday bir kishi ochib shunday qarasa, biz uning shaklini ko'ramiz. U bizga ta'sir qoladi. Lekin uning kim ekanligi bizga noma'lum. Biz mazmunini esa u katta ter to'kib aniqlashimizga nima qiladi to'g'ri keladi. Butun va qism, albatta har qanday butun u qismga bo'linadi. Butun qismlardan nima qiladi tashkil etadi. Так, struktura, sistema, struktura, element. Bu ham esa nima qiladi? O'sha hayotdagi narsalarning bir sistema, sistemaning albatta strukturasi bor. U ma'lum elementlardan tashkil etgan. Masalan, bir mashina yurishi, masalan, bir sistema desak, uning mana har bir elementi uning yurishi uchun zaruriyatni tashkil etadi. Mana element nima deymiz? Strukturani tashkil etgan, nisbiy mustaqillikka ega bo'lgan tizilmalardir. Tuzilmalarda. Shuning uchun albatta element o'sha ishdan chiqsa, o'sha mashina harakatlanmaydi. Mana shuni hech qachon unutmaslik kerak bo'ladi. Endi bu yerda shu qonunlarni aytganda albatta metodlarini, uslublarini ham aytib o'tishga harakat qilamiz. Mana eklektika, metafizika, sinergetika, dialektika degan nimalar bor. Unaqalar bor, metodlar bor. Buni albatta bilishimiz kerak. Endi bularning ichida biz o'sha faylasuflar nima qilgan? Dialektika. Dialektika degani dialog, ya'ni ikkita kishining suhbati qarama-qarshilik ma'nosidan nima qilgan? Kelgan va o'sha qarama-qarshi bir qonunning ham asosini shu dialektik jarayon tashkil etadi. Endi sinergetika metodi bu keyinchalik paydo bo'ldi. Buni Nobel mukofotining laureati Ilya Prigozhin nima kashf qildi. Hozir bu sinergetika metodi tartibsizlikdan tartib qidiradigan metod hisoblanadi. Так, ana shularni aytib xulosalasak, albatta xulosalaydigan bo'lsak, bu nima shu qonunlar, kategoriyalar bu endi bizlar falsafamizning yadrosini tashkil etadi. Busiz iloji yo'q. Boshqa bironta falsafadan bironta fan taraqqiyotni, o'zgarishni, taraqqiyotning manbayini hech qachon tushuntirib bera olmadi. Xo'sh, miqdor o'zgarishi, sifat o'zgarishi qonuni yangi narsani kirib chiqishini ko'rsatadi. Qarama-qarshiliklar taraqqiyotning manbayini ochib beradi. Inkor esa uning qaysi yo'ldan borayotganligini, spiral simonmi yo bir doira ichida borayotganligini ko'rsatadi. Bu albatta buni bilish sizlarda hayotni o'rganishga, hayotda qatnashish ziddiyatlarini yengishga imkon yaratadi. E'tiboringiz uchun rahmat.